Qaranglar, mana bunaqa o'yinchoqlar sotyapti ekan. 60 ming, 55 mingga berdi xullas. Buni nima narsasi bor ekan, hozir tushuntiraman. Mana bitta выключатель bor ekan. Yo, sinib qolgan, yo. Ana o'shani ozgina bu yoqqa tortsa, aylanishni boshlar ekanda, uchishni boshlaydi. И uchganda ham bir narsa kerak tagiga tegib tepaga ketishi uchun. Pastga tushib tepaga o'zi ketaverar ekan. Yoqib qo'ysa. Вот, mana hozir ko'rsataman sizlarga. Mana. Anaqasi ulanmadimi, nima bo'ldi bilmayman. Hozir mana bu yerda zaryadkasi ham bor ekan. Mana. Xullas, nevaram o'ynolarmikin desam juda oson emas ekan. 14 yoshda bekorga yozmabdi. Mana bunaqa qanotlari bor ekan. Hozir uchirganda yana yoqib ko'rsataman sizlarga. To'xtar ekan. Bir narsaga tegsa to'xtar ekan. O'chirib qaytib yoqib yuborish